Onamning sabriga deyman tasanno. Vo ajab. Shuncha yil o'tdilar yolg'iz. Nolib yashamadi hayotdan, ammo baribir ayolda. Ayollar ojiz. Farzandim kam bo'lmay o'ssin dedilar. Bildirmayman derdi otasizligim. Quvonchidan kechib borin berdilar. Esimdan chiqmadi shunga kimligim. Yuziga termilib derdim gohida. Nega ko'zlaringiz g'amgin bu qadar derdilar. Eh bolam ruzg'or g'orida suyangan tog' bo'lib sanalgan padar. Bu qismat yo taqdir yoki bir sinov. Sizlarni otasiz katta qilyapman. Qo'rqaman yetim deb qo'ymasin birov. Ichimdan o'tganin o'zim bilyapman. Jon bolam, kechirgin yoshsan bilaman. Tirikchilik yuki tushdi boshingga. Ishonsang har soat duo qilaman. Ming marta mo'ray.